Navbatdagi mavzuyimiz qahramonlar o'z harakatlarini amalga oshirishga qo'rqishmagan ular qabih ishlarini bank ichiga yashirib amalga oshirmoqchi bo'lishgan giyohvandlik vositasini 650 AQSh dollari va 5 million so'mlik ajal urug'i haqida gap ketadi hozir. Ne turdiyapman men senga? Jim tur. Manzildagi shovqinning bosh sababchisi banka ichiga joylangan giyohvandlik moddasi. 650 AQSh dollari hamda 5 million so'm evaziga narxlangan qora og'u kimningdir yaxshigina daromad olishi uchun xizmat qilishi kerak edi. Ammo bu galgi harakatlar fuqaroni yaxshi daromad bilan emas, kishanlar bilan siyladi. Davay, keling, nima bor mashinada? Nima? Mashinada nima bor? Mashinada nima bor? Umidaman qo'nishasiz. Aka, men qochmayman. Avvaliga fuqaro notanish ayol bilan telefon orqali tanishib qoladi. Tanishuvning davomida esa ikki notanishlar og'u furush sheriklarga aylanishdi. Nasha giyohvandlik moddasini so'radi. Pulga muhtojligim uchun Toshkent viloyati Chinoz tumani Shirokipalasa trassa yo'linidan o'ng qo'l kirganda g'isht zavodi bor. O'sha g'isht zavodiga kirganda dala atrofida o'sib yotardi. Olib 2020-yil 31-oktyabr kuni Sirdariya postini oldida ko'rishishga kelishdik. U ayol bilan ko'rishib, bir banka nasha giyohvandlik moddasini berdim. U pullarni olib yo'lga qaytib ketayotganimda ichki ishlar xodimi ushladi. Necha kishilarning hayotini bulg'ashga uringan qahramon bu gal o'zining yolg'oniga o'zi tushdi. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Aybimni kechirishingizni so'rayman. Dilorom Qarshiboyeva, Hojiakbar Bahodirov, Markaziy studiya.